İctimai tarmoqda alohida internet, o'sha alohida savdo maydoni sifatida foydalanamiz deb aytsam noto'g'ri bo'ladi. Bizda asosan bu biz endi bir necha kishi ishlaydigan rasmiy internet magazinimiz, biz soliqlarni to'laymiz. Ijtimoiy tarmoq aynan o'sha Facebook masalasi yoki Instagram, bular biz uchun reklama maydoni. Ya'ni o'sha o'zimizning mijozlarni topadigan maydon. O'sha uchun ham ijtimoiy tarmoqlarda 2013 yildan boshlab aktiv tarzda o'zimizning xizmatlarini, tovarlarimizni reklama qilib boramiz. Endi masalan salmoq nuqtai nazaridan deyiliga qancha foizi to'g'ri keladi? Masalan qancha foiz xaridor deylik sizga ijtimoiy tarmoqlar orqali keladi? Hisob kitob qilib ko'rganmisizlar? Buni biroz aytish qiyin, sabab buni o'sha tahlil qilib olishda o'zi biroz muammoli, sabab bizda marketing kanallari juda ko'p. Shahar bo'ylab reklama, masalan televideniyada reklama beramiz, ijtimoiy tarmoqda. Lekin bitta narsani tushunish kerakki, masalan bizda onlayn internet do'konimiz. Avvalo onlayn bo'lgandan keyin bizning mijozimiz u ham onlayn bo'ladi. Onlayn degan asosiy mijoz bugungi kunda asosan o'sha ijtimoiy tarmoqlar Facebook, Instagram va Telegram messenjerlarda o'tirishi aniq. Demak, bu o'z-o'zidan tushunarliki, klientlarimizning asosiy qismi deb aytsam bo'ladi. Bugungi kunda o'sha internet nimalarda o'tirishadi, platformalarda, ijtimoiy tarmoqlarda. Masalan, saytda statistika olib boriladi. Masalan, ko'rsatib boradi. Taxminan boshqa o'sha internetda boshqa sayt yoki bo'lmasa qidiruv tizimlari boshqa joylardan o'tib keladigan mijozlar taxminan 30% Facebook va Instagram orqali keladi. Ya'ni ular masalan sotib olish, xarid qilish haqida statistikasini biroz chiqarish muammoyu. Lekin taxminan 30% mijoz saytimizga kirgan, masalan, bugun nimadir olaman deb. Bizda sabab sayt internet magazinimiz. Ular aynan o'sha Facebook va Instagramdan kelishi. Hatto hozirgi kunda ham shu holatda davom etyapti. Endi mana oxirgi paytlarda Facebookda boshlangan muammolar deylik. Ta'sir ko'rsatdimi, ko'rsatmadimi? Facebook bilan muammolar agar adashmasam 5-sentabr kuni kichik payt boshlandi. Undan oldin O'zbekiston hududida Facebook yaxshi ishlagandi va birinchi bosqichida ham saytda o'sha kiradigan odamlar soni tushib ketdi, o'shaning ortidan masalan buyurtmalar soni ham tushib ketdi. Lekin biroz vaziyatni o'nglab asosiy reklamani Facebook emas, Instagramga yo'naltirib, o'sha Instagram orqali o'rnini qoplab oldik. Bu endi o'z internet o'sha o'zining internet do'koniga ega bo'lgan bizga o'xshagan ofitsial o'sha nalogini to'lab ishlaydigan internet magazinlar uchun. Lekin masalan ayrimlar bu faqat o'sha Facebookda bitta kanal ochib qo'yib o'zini mijozini oladi. Mana kichik-kichik hech qanaqa ochgan internet do'kon bo'lmagan alohida bir savdo qiladiganlar bo'lsa, ular albatta juda tushunaman qiyin holat bo'ladi. Masalan Facebookda ishlamay qolishi. Bundan ham yomon bo'lgan bo'ladi agar Instagram ishlamay qolsa. Sabab asosan kiyim-kechak, hunarmandchilik narsalar sotuvi eng ko'p Instagramda o'tirishadi Facebookdan ko'ra ham. Umuman ijtimoiy tarmoqlardan o'sha reklama uchun platforma dedingiz, platforma sifatida foydalanish va umuman e-savdo, elektron savdo O'zbekistonda hozir qanchalik rivojlangan deb ayta olamiz? Bugungi kunda O'zbekiston bozorida o'sha televideniya bilan deyarli bir xil kuchga ega bo'lgan o'zini mijoziga to'g'ridan-to'g'ri mahsulotni reklamasini yetkazish uchun ijtimoiy tarmoqlar juda ham qulay. Sababi aholini juda katta qismi, oxirgi statistikaga ishonadiganlar 20 million odam o'sha internet ishlatadigan bo'lsa, ularning asosiy qismi o'sha Facebook, Odnoklassniki, Instagram yoki bo'lmasa Telegram ishlatishadi asosiy qismi. Demak, aholi asosiy vaqtini, o'sha asosiy dam oladigan vaqtini ijtimoiy tarmoqqa bag'ishlagandan keyin u o'z-o'zidan reklama qilish, o'sha aholiga o'zini mahsulotini tanitish imkonini beradi. Va juda qulay tomoni ijtimoiy tarmoqlarni menga yoqadigan tomoni aynan o'sha Facebookni aytadigan bo'lsak, bularda reklama imkoniyati, masalan, o'sha davlat televideniyasini yoki radio yoki boshqa reklama kanallarini oladigan bo'lsangiz, ulardan ko'ra ancha arzon turadi va rezultat shu zahoti beradi. Bularda o'sha targeting o'zi uchun kerak bo'lgan prioritet publikaga o'zini mahsulot haqida ma'lumot yetkazish imkoniyati bu butun dunyoda hozir eng qulay aynan o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bo'lib qolgan. Shu uchun ham o'sha ijtimoiy tarmoqlar juda qulay va bo'lib turgan vaziyat umuman biznes uchun, reklama bozori uchun juda ham og'ir, ayniqsa freelancer boshqa kompaniyalarni reklamasini qilib o'zi erkin ishlaydigan frilanser, hozirgi kunda o'sha ijtimoiy tarmoqlar marketologlari, internet marketologi deymiz, ular uchun albatta juda ham achinarli ahvol. Endi mana kichik va o'rta biznesni rivojlantirishga doir qarorlar qabul qilinyapti, tadbirkorlik, innovatsiya haqida gap so'zlar bo'lyapti. Lekin hukumat ijtimoiy tarmoqlardagi, internetdagi shu potensialni tushunib yetganmi siz nazaringizda yoki hozircha tushunib yetgani yo'qmi? Umuman olganda tushunib yetishdi deyman, sababi 2000 masalan biz 2013 yilda boshlagan bo'lsak o'sha o'z faoliyatimizni o'sha vaqtda reklama qo'yganimizda deyarli o'sha Facebook tarmog'ida yoki Instagramda reklama qiladigan deyarli biror bir nimani eslolmayman, korxonani yoki bo'lmasa kompaniyani, faqat yirik kardinka, masalan kardinka supermarket tarmoqlarini reklamalari bo'ladi, lekin juda kam. O'sha paytda masalan Facebook o'zbek tilida Facebookga kiradigan bo'lsa yoki O'zbekistonda Facebookga kiradigan bo'lsa bizning nima asosiy internet do'koni va o'sha kardinka boshqa brendlar, bir ikki yirik brendlar reklama qilishadi. 2016 yildan keyin o'sha mana bu to'lov tizimlarini rivojlanishi, umuman biroz ochiqlikni paydo bo'lishi bilan bu keskin rivojlanib ketdi. Masalan o'sha Facebook
ishlamay qolishdan oldin kiradigan bo'lsangiz, har ikkita o'shta publikatsiyadan keyin O'zbekistonda reklama to'g'rilariga ham bo'lib e'tibor bersangiz, hammasi o'sha mahalliy kichik-kichik kompaniyalar, xususiy biznesga tegishli kichik-kichik kompaniyalar. Umuman ijtimoiy tarmoqlar juda muhim, sababi boshqa reklama kanallaridan farqli ravishda ijtimoiy tarmoqlarda o'sha mijoz bilan gaplashib, uni fikrini olish, u bilan aloqada bo'lish, o'sha aloqada bo'lish imkoniyati bor. Afsuski, televideniya, radio shahardagi reklamalar bu imkoniyatni bermaydi. Shuning uchun ham umuman butun dunyoda, O'zbekistonda ham ijtimoiy tarmoqlar biznes uchun juda ham muhim. Biznes bilan mijozni o'rtasidagi aloqa zanjiri desak ham bo'ladi ijtimoiy tarmoqlarimiz kunda. Deylik, o'sha Qoraqalpog'istonda yashaydigan mijozimiz televideniyadan ko'ra hech qachon menga masalan Atakhruz internet do'koni direktori ekansan deb chiqib, hech qachon menga aloqa qila olmaydi televideniyadan ko'rib. Lekin u Facebookdan kirib, bemalol Facebook sahifasi orqali menga yozishi mumkin, mana shunaqa mana shunaqa xizmatlarimni menga taklif qilishi mumkin, mana bundan noroziman deb. Bu degani juda qulay mijoz uchun ham, o'sha biznes uchun ham. Sizningcha Facebook bilan bo'layotgan muammolar vaqtinchalikmi yoki hozirning o'zida qandaydir doimiylik tusini olayaptimi? Mana Facebook O'zbekistonda allaqachon o'ldi degan gaplarni eshityapmiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Endi 5-sentyabrdan beri 1-2 ishlab ketib, ishlamasdan qolib turibdi. Umid qilamiz ishlab ketadi, sababi bu kelajak uchun, O'zbekiston kelajagi uchun juda muhim, sababi o'sha faqat ichkaridan emas, tashqi imijga ham yaxshi bo'lmaydi. Facebook O'zbekistonda ishlamaydi degan narsa, masalan, xalqaro maydonda ham yaxshi emas. Umid qilamiz kelajakda ishlab ketib, yaxshi bir o'sha ijtimoiy platformalik rolini davom ettiradi. Umid qilamiz. Va faqat bizda emas, xabar eshitishim bo'yicha Tojikiston, qo'shni Tojikiston hududida, Qozog'iston, hatto Rossiyaning ham ba'zi hududlarida shunga o'xshash muammolar bo'lib turgan ekan. Endi Facebook yirik kompaniya, o'ylaymanki, bu muammolar o'z-o'zidan bitib ketadi.